o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev bugun muddatidan ilgari o'zbekiston respublikasi prezidenti saylovini tayinlash to'g'risidagi farmonni imzoladi muddatidan ilgari o'zbekiston respublikasi prezidenti saylovini tayinlash to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoni o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasining 110 yuz va 128 yuz moddalari hamda o'zbekiston respublikasi saylov kodeksining 66 oltinchi moddasiga asosan 1 ikki ming yil 9 iyul kuniga muddatidan ilgari o'zbekiston respublikasi prezidenti saylovi tayinlansin ikkinchi mazkur farmon o'zbekiston respublikasi markaziy saylov komissiyasiga yuborilsin o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev